Bobo tomonidan Timuriylar saroyiga juda yaqin shaxs bo'lgan. Uning bobosi Shohmalik Sohibqiron Amir Temur saroyida dastlab, keyin uning nabirasi Shohruh Mirzo saroyida yuqori martabalarda xizmat qiladi. Otasi esa Amir Nursaidbek Mirzo Ulug'bek saroyida, Jo'gi Sulton saroyida xizmat qilgan. Bundan ko'rinadiki, Muhammad Solih Timuriylarga yaqin bir oilada dunyoga keladi. 1455-yilda. U Xorazmda dunyoga kelganligiga nazar solsak, chunki otasi Nursaidbek o'sha vaqtlarda Xorazm diyorini boshqarardi, ya'ni Temuriylarning ishonchli vakili sifatida. Lekin orada ziddiyatlar paydo bo'ladi, Temuriylar o'rtasida doimiy davom etgan janglar natijasida o'zining uzoq yillik tarixiga asos solgan Husayn Bayqaro o'sha davrda Xorazmga yurish qiladi va Nursaidbekni asirga oladi. 1469-yilda taxtga o'tirgandan keyin Nursaidbekni boshqa Sulton Abu Saidning boshqa yaqinlari qatori qatl ettiradi. Bu narsa albatta yosh ijodkor Muhammad Solihning qalbiga juda yomon ta'sir qiladi. Uning o'sha Temuriylarga nisbatan nafrat uyg'onadi. Lekin yosh bo'lganligi sababli bir muncha vaqt Husayn Bayqaro saroyida ijod qiladi. O'sha davrning mashhur allomalaridan biri Abdurahmon Jomiy qo'l ostida tahsil oladi. U Husayn Bayqaro saroyida ijod qilib yuradi va undan keyin Sulton Ahmad Mirzoning o'g'li Sulton Ali Mirzo saroyida ham xizmat qiladi. 1499-yilda yirik tadbirkor Mulla Abdurahim maslahati bilan Temuriylar saroyidan butkul ketadi va Shayboniyxon saroyiga xizmat qilish uchun boradi. Shayboniyxon uni juda yaxshi qabul qiladi, chunki Muhammad Solih o'sha davrda shoir sifatida, ijodkor sifatida va mohir xattot sifatida nom qozonib bo'lgan edi. Bizga ma'lumki, siyosatda shunday narsa borki, hamma narsa qurol-yarog' bilan emas, balki qalam kuchi va ilm bilan ham erishiladi. Shayboniyxon yangi davlat tuzish oldida maqsadda yangi davlat tuzar ekan, unga nafaqat kuchli sarkardalar, balki o'sha davrning eng yirik namoyandalari, fan, ilm namoyandalari ham kerak edi. Ana shunday shaxslardan biri bu albatta Muhammad Solih edi. Unga yoqqan yana bir jihati shundaki, Temuriylarga Shayboniyxondan kam dushman emas edi. Muhammad Solih 1499-yildan boshlab Muhammad Shayboniyxon yonida doimiy hamfikr maslahatchi bo'lib yuradi. Bizga yetib kelgan manbalarda yozilishicha, ayrim manbalar Muhammad Solih ijodi haqidagi, uning yashab o'tganligi haqida manbalar turlicha, ba'zi bir manbalarda ilmiy manbalarda keltiriladi, 1506-yillarda vafot etgan desa, Otashkada asarida Muhammad Solihni 1535-yilda, ya'ni 941-hijriy yilda vafot etganligi haqida ma'lumot bor. Buning birinchi bob va uchinchi boblari hamd va natlardan iborat bo'lib, to'rtinchi bobi esa so'z san'ati haqida yoziladi. Beshinchi va 14-chi boblari Muhammad Shayboniyxonning tasnifi bayon etiladi. O'sha davrning ko'p tarixchilari, keyinchalik Avrupada bu asarni o'rgangan olimlar mana shu qismda Shayboniyxonni Muhammad Solih nihoyatda ilohiylashtirib yuborganligi haqida fikr yuritadi. Lekin bu tabiiy hol edi, chunki bizga ma'lumki, Sharofiddin Ali Yazdiy o'zining Zafarnoma asarida ham Sohibqiron Amir Temurni nihoyatda ilohiylashtirib, uning yuqori ko'klarga ko'tarib ta'riflaydi. Bu davr siyosati, davrning shoirlarining nimasi edi. Shu sababli Muhammad Solihning bunday ish yuritishi tabiiy hol edi. Va o'sha Muhammad Solih Shayboniy nomaning 17-chi bobidan asosiy qismga o'tadi. 17-chi bobidan boshlab esa o'sha Shayboniyxonning yurishlari, janglari, Temuriylar o'rtasida, Shayboniylar va Temuriylar o'rtasida janglar yoritib beriladi. Bu tarixiy ahamiyati nihoyatda yuqori. Muhammad Solih asarida o'sha davr muhit yoritib berilgan, o'sha davrdagi o'zbek urug'lari haqida fikr ketadi.
qimmatli ma'lumotlar, tarixchi olimlarimiz tomonidan o'rganilgan juda ko'p manbalar bor. Boburnoma asari o'rganilganlik darajasida Shayboniy nomi asari hali o'rganilmagan. Bu asarni chuqurroq o'rganish orqali biz Temuriylardan keyingi davlatchiligimizdagi eng yirik namoyandalardan biri bu Shayboniylar davri tarix haqida o'rganishimiz mumkin. To'g'ri, endi 1506-yil, 7-yil voqealari haqida bayon ketadi 1499-dan. Lekin bu ham bizning davlatchiligimizning bir bo'lagi hisoblanadi. Bu uzoq yillar davomida Chor Rus o'lkasi mustamlakasi davrida saroy shoirlari sifatida bu o'sha ma'lum bir qoliplarga tushmadi, o'rganilmadi. Lekin endi mana yosh olimlarimiz tomonidan bu asar chuqur o'rganilyapti. Umid qilamizki, kelajakda o'sha Muhammad Solih ijodi va uning Shayboniylar davri adabiy muhit haqida yanada ko'proq ilmiy tadqiqotlar olib boriladi va avvalambor yosh avlodga ajdodlardan qolgan bebaho oltin merosni yetkazib berish barchamizni oldimizdagi muhim vazifalarimizdan biri deb aytib o'tish mumkin. Shu o'rinda aytish mumkinki, asar asosan o'sha Shayboniy xonning janglari haqida, uning qahramonliklari haqida bayon qilinadi. Bu asar yozilishi, bu asarning tarixi haqida, umuman Muhammad Solih ijodi haqida Somiy ham o'zining, Som Mirzo ham o'zining tarixi Somiy asarida bayon keltirib o'tgan. Tarixi Rashidiyda ham ma'lumotlar bor. Bu shunday bir davr ediki, Muhammad Solih Shayboniy nomi asari bizgacha yetib kelganligini o'zi katta bir ish bo'lgan. Chunki biz Boburnoma orqali Shayboniylarni mukammal o'rganishga qiynalamiz. Chunki bir yoqlama o'rganish bo'lib qoladi. Ikkinchi bir tomonning ham fikrlari kerak edi va bu albatta o'zini oqladi. Shayboniy xon haqida juda ulug' so'zlar, yuqori fikrlar bildirilgan. Bu jihatlari agar e'tiborga olinmasa, qimmatliligi yo'qolmaydi asarni. Asarni o'qigan inson 16 asr boshlari haqida, o'sha tarixiy voqealiklar haqida tushunchaga ega bo'ladi. O'sha Buxoroni zabt etilishi ham bayon etiladi. Temuriylar davrida deydi, juda nochor holatga tushib qoluvdi deydi. Xalq hattoki bir non yeyishlikka ham qiynalib qolgandi deydi. Asar o'qir ekansiz, Shayboniy xon bir qutqaruvchi sifatida, bir yangi bir davlatning asoschisi sifatida ulug'lanadi. Bu o'sha hamma davrlarda shohlarga bag'ishlangan, podshohlarga atalgan asarlarda bu bayon etilgan. O'sha deylik, tarixiy Rashidiyda Mirzo Haydar Ubaydullaxonni juda ko'klarga ko'taradi, haqiqatni aytadi. U Ubaydullaxon hukmronlik qilgan Buxoro xuddiki Husayn Bayqaroning davridagi Qirotni eslatardi deydi. Xuddi o'shanday o'xshatmalar bunda ham uchraydi. Bu haqiqat edi. Darhaqiqat
Temuriylarning so'nggi davri ayanchli edi. Bekordan bekor Zahiriddin Muhammad ko'p qiyinchiliklar, mashaqqatlar ko'rmadi. U Temuriylarni birlashtira olmadi. Fitnalar, o'rtadagi toj taxt uchun bo'lgan kurashlar, bir-biriga bo'ysunmaslik, hattoki o'sha Hirotda Husayn Bayqaro vafotdan keyin Badiyuzzamon va Muzaffar Mirzo ukalar o'rtasidagi ziddiyatlar ham ularning sababi bo'laroq yuzaga chiqdi. Temuriylardan farqli o'laroq Shayboniylarda yaxshi bir an'ana bor edi. O'sha Chingizxondan qolgan bir an'ana taxtga hukmdor sifatida eng yaxshi ulug' inson o'tiradi. Masalan, Muhammad Shayboniyxon 1510-yilda Marv yaqinida o'sha Ismoil Safaviy bilan bo'lgan jangda mag'lub bo'ladi va qatl etiriladi. Qatl etilgandan keyin asosiy yirik sahnaga Ubaydullohxon chiqadi. Ya'ni Muhammad Shayboniyxonning jiyani Ubaydullohxon chiqadi. O'sha Muhammad Solih ham ta'riflaydi uni. Turkistonda hammasi Shayboniylar chekinib, Movarounnahr qo'ldan ketib, yana Dasht Qipchoqqa bobosi Abul Xayrxon hukmronlik qilgan Dasht Qipchoqqa qaytamiz deb Turkistonni qurultoy o'tkazganda Ubaydullohxon shijoat bilan chiqadiki, endi bu dedi siyosat uchun bo'ladigan yoki toj taxt uchun bo'ladigan jang emas. Bu qizil boshlar, ya'ni shiyalar va sunniylar o'rtasidagi e'tiqod jangi bo'ladi. Bu yo'lda qon to'kmoqlik, vatan himoyasi uchun bormoqlik sharafdir deb bor yo'g'i 4000 askar bilan yo'lga chiqadi Turkistondan. Va Buxoroga kelganda o'sha tarixdan ma'lumki, tarixiy rashidiy ham keltiriladi. Ubaydullohxon o'zining 4000, 5000 atrofidagi askari bilan Zahiriddin Muhammad Boburning 70 mingga, ayrim manbalarda 40 ming deb keltiriladi. 70 mingga yaqin askarlarini tormor etadi. Va Najmissoniy Ismoil Safaviyning qizil boshlarining yirik sarkardasi bo'ladi. Najmissoniy Zahiriddin Muhammad Boburga yordamga kelayotganligi ta'riflanadi. Najmissoniy bilan bo'lgan jangda ham uning 90 mingga yaqin askarini qirib tashlagani haqida manbalar keltiradi. O'sha G'ijduvon jangi 1512-yil. Rasman 1512-yildan Ubaydullohxon Movarounnahrni qayta Shayboniylar davlatiga asos soladi, qayta tiklaydi. Lekin o'sha an'anaga amal qiladi. Ya'ni taxtga o'tirishga 100% o'zi haqli edi. Mutlaq o'zi haqli bo'lgan holatda urf-odatga asoslanib, eng yoshi ulug' dastlab Suyunch Xo'jaxon, keyin amakisi Ko'chkunchixonni taxtga o'tirg'izadi. Undan keyin o'g'li Abu Said o'tiradi. Va o'sha yosh ulug'lar orasida eng ulug'i bo'lib qolgandan keyin 1533-1540-yillar oralig'ida Buxoro Movarounnahrda hukmronlik qiladi. Bu haqda ham ma'lumotlar boshqa tarixiy manbalarda bor. Lekin aynan Temuriylarda oxirgi so'nggi yillarda shunday holat bo'ladiki, valiyah shahzodalarga ham bo'ysunmaslik yuzaga keladi. Natijada hukmdor jangda yo biror bir sabab bilan vafot etsa, uni o'rniga eng kuchlisi o'tiradi. Ya'ni taxt toji taxt uchun bo'lgan jangda eng kuchli, eng zo'r o'tiradi. Shu nuqtai nazardan mamlakatda ko'p urushlar va urushlar natijasida xalqqa solingan soliqlar natijasida Shayboniylar davlati tuziladi. Bu o'sha davrda eski bir chinorni qulashi, yangi bir niholni ekilishiga qiyoslashgan Shayboniylar davri. Shayboniyxonni siyosat, Movarounnahr siyosat sahnasiga kelishligi muhim omil edi. Tarixchi o'zining Shayboniy nomi asari bilan o'sha davrdagi hayotni real ifodalab bergan. Bu asarda u tarixiy shaxslarning obrazini, tarixiy joylarni, janglar va shaharlarni tasvirlagan. Asarda Temuriylar va Shayboniylar tomonida harakatlanayotgan qo'shin boshliqlari, davlat arboblari, qabilalar to'g'risida va o'sha davrdagi davlatlarning ichki, tashqi siyosatlari to'g'risida ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Ushbu asarda juda ham ko'plab tarixiy ma'lumotlar mavjud, jumladan asarda o'zbekning 19 urug'i haqida ma'lumot beriladi, nom-nomi keltirilgan. Shuningdek, masalan, Samarqandda 100 ming aholi yashagan deb ma'lumot beradi. Shuningdek, 1500-1501-yillarda Shayboniyxonni Samarqandni qayta egallash jarayonida butun Movarounnahrda 100 ming kishi halok bo'lganligini qayd etadi. Xo'p, asarda Shayboniy shahzodalar haqida gap ketganda, masalan, Shayboniyxonning doimiy yurishlarda ishtirok etgan uning ukasi Mahmud Sulton Buxoroni boshqargan davrda Buxoro xalqi tinch totuv yashaganligi, farovon hayotda yashaganligi e'tirof etiladi. Jumladan Bordi Mahmud degan sulton ham
کی بخارا اخلن قلگی خورم. قندوز شهر ده وفات ایتاد محمود سلطان لیکن مؤلف وفات سببنده کلترمیده. بارونخر شهرلر حقید گپ کتگنده جبلدن بخارا خانه عبدالی ترخانه qo'shinida qo'shin soni keltiriladi. Uning 10,000 nafar qo'shini bor deb ma'lumot berilgan. Yoki Samarqand shahri haqida gap ketganda, Samarqand keng bog'roqlarga egaligi, ko'plab bu yerda uzumchilik rivojlanganligini e'tirof etadi. Temuriylardan keyin qariyb 100 yil hukm surgan Shayboniylar sulolasiga asos solgan Muhammad Shayboniyning siyosiy faoliyati ozmi ko'pmi o'rganilgan. Bunda Shayboniy nomi asari muhim manba bo'lib xizmat qilmoqda. Biz asarni o'rganish mobaynida o'sha davrdagi siyosat, ikki sulola o'rtasidagi ziddiyatlarni inobatga olgan holda bu asarni o'sha Muhammad Shayboniy xonni ulug'lashligi yoki Temuriylarni qoralashligi emas, o'sha davrdagi tarixiy voqeliklar, joy nomlari, tarixiy shaxslar, tarixiy ziddiyatlar va o'sha davr muhiti haqidagi manbalar biz uchun muhim hisoblanadi. Shu o'rinda aytib o'tish mumkinki, biz kelajakda yosh olimlar, yosh ijodkorlar bu kabi o'zbek millatining o'tmishi haqida ma'lumot beruvchi juda ko'plab asarlarni, hali o'rganilmagan juda ko'plab asarlarni o'rganishligimiz va uni kelajak avlodga millatimizning ma'naviy merosini kelajak avlodga chiroyli tarzda bir yetkazib berishligimiz barcha olimlarimizning, yosh tadqiqotchilarimizning oldidagi buyuk maqsadlardan bo'lishligi kerak deb o'ylayman. Vengriyalik mashhur olim Herman Van Veri tomonidan o'rganilgan 1885-yilda uni juda go'zal tarjima qiladi. Haligacha bu ta'riflanadi. Bizni turkiy olimlarimiz o'rganishiga turtki bo'lgan sabablardan biri u asl nusxasini oladi. Ungacha u Mavrunnahrga turk sayyohi sifatida keladi va kelib o'sha dastlab Eronga boradi. Herman Van Veri Eronda borib, Eron elchixonasi bilan hamkorlikda o'sha Vena akademiyasi homiyligida Turkiston, ya'ni O'rta Osiyo xalqlarining tarixini o'rganishga kirishadi va dastlab o'sha 1885-yilda Shayboniy xon Muhammad Solihning Shayboniy nomi asarini asl nusxasidan olib, diqqatga sazovor jihati shundaki, Herman Van Veri dastlab millati jihatdan u avrupalik bo'lsa ham turkiy tillarni, o'sha Turkiyada yashaganda ham, Eronda yashaganda ham turkiy tillarni va sharq tillarini mukammal o'rganadi. Fors va turk tillarini mukammal biladi. Hattoki o'sha davrdagi ayrim manbalarda keltiriladiki, turkiyda shunaqa ravon gapiradi, ham saljuq turkiyisida, ham Usmoniy turkiyida, ya'ni va ham Mavrunnahrdagi lahjalarda mukammal o'rganadi va u Shayboniy nomani nemis tiliga tarjima qiladi 1885-yilda va nashr qildiradi. Uning taglama usulida, ya'ni so'zma-so'z har bir misrasini so'zma-so'z tarjima qilganligi ham diqqatga sazovor. Undan oldin ham nemis olimlari, o'sha Mavrunnahrlik olimlar, tarixchilar asarlarini tarjima qilgan. Lekin Herman Van Veriday aniqlikka va har bir so'zning mazmuniga e'tibor berishmagan, chunki ular boshqa tillardan tarjima qilgan. Herman Van Veri aynan o'sha tilning asliyatidan tarjima qiladi. Shu o'rinda aytib o'tish kerakki, Muhammad Shayboniy xonga bag'ishlangan bu Muhammad Solihning Shayboniy nomi asarini asl nusxasi bizgacha yetib kelmagan.
Uni faqat Muhammad Solih hayotlik davrida kotiblar tomonidan yozilgan 1510-yil 11-yillarda yozilgan bitta nusxasi, eng qadimiy nusxasi Venada saqlanadi. O'sha nusxa asosida Hermann van Meering Xorazmlik shahzoda Muhammad Solihning jangovar eposa Shayboniy nomi asari haqida deb nashr qildilar o'sha 1885-yilda asarni shunday deb nomlaydi nemis tilida. Uning bu nemis tilida yozgan asarini keyinchalik rus olimlari 1908-yilda rus tiliga tarjima qilishadi. 1961-yilga kelib o'zbek olimlari uni o'zbek tilida nashr qildirishadi. Shundan ko'rinib turibdiki, Muhammad Shayboniy xonga bag'ishlangan asarlarga qiziqish 18-asr oxiri 19-asr boshlaridan boshlangan. Chunki bu yerda bir yoqlamalik yo'q, ya'ni Zahiriddin Muhammad Bobur Shayboniy xon va Shayboniylar haqida baribir qalbida bir ziddiyat bo'lgan siyosiy taqozon nuqtai nazardan salbiy jihatlar yoritilgan bo'lsa, Muhammad Solih uni ijobiy tomonlarini ham yoritgan. To'g'ri, endi asarni o'qir ekansiz, Zahiriddin Muhammad Bobur Shayboniy nomi asari haqida shunday fikr bildiradi. Bu asarni o'qigan inson Muhammad Solih she'rlaridan betoqat bo'ladi deydi. Bu endi Boburning qarashi, Boburning fikrlari edi. O'zi o'sha davrdagi ayrim ijodkorlar ham asarda Shayboniyxon nihoyatda ilohiylashtirilganligi, hatto uning kamchilik nuqsonlari ham yuqori bir baholanganligi haqida ko'p misollar keltiriladi. Shu o'rinda biz aytib o'tishimiz kerakki, bu asarning qimmatliligi biz uchun, o'zbek millati uchun nihoyatda yuqori, chunki to'g'ri o'sha Herman van Meering dastavval 1870-yilda Qutadgʻu bilik asarini tarjima qilib nemis tilida nashr qildiradi. Bu unga keyinchalik Shayboniy nomi asarini oradan 15 yil o'tib Shayboniy nomi asarini tarjima qilishiga dasturul amal bo'ladi. Chunki Qutadgʻu bilik asari bu umum turkiy xalqlarning asari hisoblanadi. Umum turkiy millatlarga tegishli asar. Shayboniy nomi esa aynan o'zbek millatiga tegishli asar hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan ham lekin juz'iy xato va kamchiliklar olimlar tomonidan keyinchalik o'rganilgan. Hermann van Meering uni tarjima qilarkan so'zma-so'z ayrim so'zlarni, ayrim sifatlarni ism deb o'ylab, shahzodalarning ismi deydi deb o'ylab noto'g'ri tarjima qilgan joylari ham bor. Lekin bu asarning qimmatliligini yo'qotdi. Rus shaxshunosi Melioranskiy 1908-yilda Hermann van Meeringning asari asosida tadqiq qilgan nashr asosida va asarning o'sha asl qo'lyozma nusxasi asosida 1908-yilda Rossiyada nashr rus tilida nashr etiladi. 1961-yilda Melioranskiy nashri asosida, demak, o'zbek tilida asar chop etiladi.